Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum aziz obunachilarim, barchangizga Allohning salomi va salomatligi bo'lsin. Sizlar bilan Kamina Jasurbek Jabbar. Samarqand viloyat Bulung'ur tumani. 2021 yil. 6 may. Haftanın seyşembe günü. Bulung'ur tuman, Bulung'ur şahri Aktepe köçəsi. Bu köçede PET kolej joylaşkan, 5-ci kolej joylaşkan. Lion kanal, Lada kanal, Elektrosev, Halk qabulxonasi. Halk qabulxonasining tepasida raisamiz. O'ng qo'l tarafdan 22-chi maktab tarafga 7-chi ko'chasiga burilib ketiladi. Oqtepa ko'chasi. Yangiliklardan mana Oqtepa ko'chasiga stopnik qo'ygan. Ko'ribsiz, mashinalar peshxotning znakni oldida xo'ch ni xo'ch bir to'xtab o'tishadi. To'xtab o'tishmasa mashinalarga zarar. Ana shu ishni lekin juda yaxshi qildi. Chunki Oqtepa ko'chasi ham asosiy ko'chalardan bo'lib, Bulung'ur tumani markazi va qishloqlarni tutashtirib turuvchi ko'cha. Bu yerda piyodalar o'tish yo'lakchasi ko'p. Deshko joylari. Aziz obunachilarim, bizlarga kun sayin yoz yaqinlashib kelmoqda, kunlar isib. Yoz tafti, yoz havosi. 2021 yil 26 may haftaning seyshanba kuni. Mana mashinalar to'xtab o'tishyapti. Asfalt ustiga dumpa qilib tezlikni kamaytiruvchi stopnik qo'yilgan. Mashina kelyapti. Biladi shu stopnik bor, tezligini kamaytirib o'tadi. Yaxshi bo'ldi shu ishni qilganlar, baraka topsin. O'z oxirgi paytda bu ko'chada yomon poygalar mushtirlardi oqshomlari. Ana endi sekinlashib o'tishadi. Ikkita stopnik qo'yilgan, bittasi PET kollejda oldida, mana Oqniksa kelayotgan tarafda. Bu yerda ham mashinalar to'xtab o'tishadi. Ana Damas to'xtab o'tayapti. Peshxotimizda turibdi. Mana yana bitta Damas. Kamera Sultan yaptı, uzur videonu kachisvasi sifati uchun oldindan uzr so'rayman. Syomka живой canlı tarzda alınmaqda. Maşina kesa ko'rasiz, stopnik kelyapti. Tezligini kamaytirib, yaşı. Hoppa. Xohlasang, xohlamasang, sekinlashasan-da, asta o'tasan. Bu degani mabodo piyodalar o'tib qolsa ham, peshxotlar mashina xohlasa, xohlamasa ming shoshib turgan bo'lsa ham to'xtashga majbur. To'xtamasa mashinasini amortizatsiyasi yo'q, resurslari ketadi birinchidan. Mashinasini o'zi. Yoki bo'lmasa yo'ldan chiqib ketishi mumkin, falokatga uchrab. Yo'l chekasiga yoki boshqa mashinaga qarama-qarshi tomonga otilib ham ketishi mumkin, tezlik bilan kelib agar to'xtamay o'tadigan bo'lsa. Azobunachilar, mana yangiliklardan shu yangilik. Nima gaplar? Bu PET kollejning bir tomoni edi. Bu tarafda Istiqlol ko'chasiga tutash ko'cha, yangi Istiqlol.
mahalle fuarlar yığınının yangıları arası caylaşkan oral köçesi. Stutnik. Görüp durup size onu.